Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlar bilan ko'pchilikda hozir muammo bo'layapti. O'sha kundalik.comda baholarni ko'ra olmaslik, keyin o'sha kundalik.comga uyga vazifa yuborishda qiynalayotganlar uchun o'sha alohida maxsus o'sha insonlar uchun tayyorlayapman. Xudo xolasa inshaalloh bugun kundalikni noldan tashlasnagacha o'rganib chiqamiz. Demak, Google'ga kundalik.com deb yozamiz, keyin kirishni bosamiz. Shunday kirganingizdan keyin xuddi o'shanaqa holatda bo'ladi. Keyin bu yerdan kirishni bosib, sizga maktab tomonidan berilgan o'sha login va parolingizni olasiz. Keyin o'sha login parolni olganingizdan keyin sizda o'sha raqam bo'ladi, ya'ni menimcha bir 6 tami 7 ta o'sha raqamni tashkil topgan bo'ladi. O'shani kirg'azib, keyin o'zingizni yoqqan o'sha, ya'ni nima deydi, maxsus parolga o'tkazib olganingizdan keyin kundalik.comga kirishingiz mumkin. Endi hozir buni ko'pchilik bilsa kerak, buni ko'rsatib o'tish shart emas menimcha. Demak, o'sha ustozingiz tomonidan, ya'ni maktab tomonidan berilgan o'sha login parolni kiritamiz. Bu meni shaxsiy nima emas, bu ukamning onasi. Kundaligi shundan ko'ramiz. Parolni kirdik. Kirishni bosamiz. Mana hurmatli do'stlar, o'sha kundalik.comga kirdik. Endi bir chekkadan o'sha qayerda nima borligini, keyin qanday uyga vazifa yuborish. Asosan bizga hozirgi kunda o'sha uyga vazifa yuborish birinchi navbatda, o'sha uyga vazifani qanday yuborish, keyin ikkinchi navbatda o'sha ko'pchilikda muammo bo'layotgani o'sha kundalikdan, ya'ni baholarni ko'rish. Va ustozlarda o'sha, masalan, siz birinchi kundalik.comga kirdingiz, keyin o'sha uyga vazifani yubormoqchisiz, lekin qaysi ustoz qaysi nimadan, ya'ni o'sha ustozni ichkasini deydimi, o'zimiz aytganda, o'sha ustozni topish qiyin ko'pchilikda, o'shaning uchun buni ham ko'rsatib o'tamiz. Demak, birinchi hozir ustozni topishni ko'rsatib o'tdik, keyin uyga vazifa yuborishni ko'rib chiqamiz. Demak, kundalik.com va login parolni kirganimizdan keyin mana shunday oyna hosil bo'ladi. Va bu yerdan ta'lim, profil, muloqot. Ta'lim sohasida endi o'sha sizni maktabingiz, ya'ni mening maktabimdek bo'ldi. Bu yerda asosan maktabingiz haqida, ya'ni o'sha maktabdagi sinfdoshlaringiz bo'ladimi, o'sha 1dan to 11-sinfgacha bo'lgan insonlar hammasi o'sha joyda bo'ladi. Ya'ni maktabda o'sha kim bo'lsa hammasi xolos o'sha yerda. Biz hozir aytib o'tganimiz ustozni topishimiz uchun mana bu yerdan ta'limga kiramiz. Ta'lim ustiga bosamiz. Birinchi mana bosganimiz o'sha oyna. O'zi o'sha login parolingizni yozganingizdan keyin o'sha ta'lim o'zida bo'ladi. Keyin ta'limni o'ziga bosib, keyin mening sinfim o'shanga bosamiz. Do'stlar, mana mening sinfim. Bu yerda asosan
e'lonlar, ya'ni o'sha sizni kundalik.comdagi ustozlaringiz bo'ladimi? Kimda bo'lsa ham o'sha e'lonlar qo'ysa sizga ko'rinib turishi uchun. Demak, mening maktabimda bosganingizdan keyin mana shunday e'lonlar, odamlar taqiqlangan guruhlar, fayllar, forum va yutuqlaringiz turadi. Bu yerdan odamlar bosamiz. Demak, odamlarni bosganimizdan keyin bu yerda o'quvchilar, hozir sinfda bo'lganlar, o'qituvchilar turadi. O'sha yerdan o'qituvchilarga bosamiz. Mana orqamdan qaytasangiz, albatta o'sha o'qituvchilarni, albatta o'sha kirish nimasini topib olasiz. Mana 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi. Mana shu ketma-ketlik. Hozir buni bitta cho'ldan ko'rsataylik. Mana chatga 1-chi kiramiz, keyin mening sinfim, bu yerdan odamlar va o'quvchilar. Keyin shuni 1-chi, 2-chi, 3, 4 va keyin bu yerdan o'sha ustozingizni topib turib, qaysi fanligini bilasiz, ya'ni o'sha sizga qaysi fanni ustozi kerak bo'lsa, ya'ni bu yerda mening sinfim bo'lganida o'sha sizga dars beradigan ustozlarni o'sha lichkasi deydimi, o'sha ustozga yuborishingiz kerak bo'lgan ustozlar turadi va shu yerdan o'sha yerda qaysi fan bo'lsa, masalan fizika, informatika, endi masalanda o'sha fanlar bo'lsa, masalan bizga fizika kerak deylik, ustozga bosdik va mana shunday elektron pochta xabar yuborish, ya'ni bizda o'sha uyga vazifalarni yuborish. Mana shu holatni ko'rib olgan bo'lsangiz, bu 5-chi ko'rib o'tganingizdek, masalan bizga qaysi albatta telefonni ham xuddi men ko'rsatganingizdek, albatta o'shanday bo'ladi. Demak, bizga hozir mana informatika faniga kiramiz. O'sha informatika fani o'qituvchisiga kiramiz. Keyin mana ko'rib turganingizdek, mana shunday oyna hosil bo'ldi. Hozir demak, fayllarni kundalikdan biriktirishga bosamiz. Bu yerdan kundalikdan ilova qilish, kompyuterdan yuklab olishga bosamiz va bu yerdan sizda papka yaratilmagan bo'ladi. Ya'ni siz bu yerga yangi papka qilib qilasiz. O'sha qaysi fan bo'lsa, o'sha fanni nomini yozasiz. Birinchi ishimiz shu bo'ladi. Keyin o'sha yozganingizdan keyin albatta mana shunday papkalarga o'xshab chiqib turadi. Shuni bitta bosib turib, keyin bu yerdan yuklashga bosib turib, yuzasini telefoningizdan yuklab olish va fayllarni biriktirishga bosasiz. Biz hozir informatika yozdik. Menda informatika bor. Sizda agar yo'q bo'lsa, informatika deb yozib, bu yerdan mana bosdim, yuklashni bosamiz. Informatika. Hozir mana bitta topshiriq bor ekan. Bitta jo'natganingizda o'sha bitta rasm yoki 3 ta rasm jo'natsangiz bo'ladi. Minimal darajasi o'sha
3 ta rasm. Mana bu yerda e'tibor berib o'qiydigan bo'lsangiz, faqat muayyan tipdagi fayllarga ruxsat bor. Bu yerdan shart emas. Demak, yuklanayotgan fayllarning o'zini hajmi oshib ketmasligi kerak. Ya'ni 2 gigabayt, ya'ni 2 megabayt buzuvchi fayllarni yuklash foydalanish shartnomasi va moderatsiya funksiyalarini akkauntingizni gigabayt, ya'ni 2 megabaytdan ortiq narsani tashlasangiz, siz kundalikda bloklanib qo'yishingiz mumkin. Albatta, endi siz o'sha rasmni tashlasangiz, kundalikka o'sha video yoki nimalar jo'natmaysiz. Asosan endi bu rasmlarni jo'natish uchun yaxshi manba, ya'ni o'sha yaxshi nima hisoblanadi sayt. Demak, keyingi ishimiz birinchi papka yozamiz, rus tili yoki matematika. Keyin yuklashga bosamiz va bu yerda o'zingizni faningizni o'sha nomini yozasiz telefondan. Men telefon kompyuterdan o'sha nomini yozib, qachongi sana nimalargacha yozib qo'yganman, to'g'ri kirib yuklab oladigan qilib. Keyingi ishimiz birinchi, ikkinchi va uchinchi yuklab olish. Ya'ni bu sizni o'sha informatikaga bosgan bo'lsangiz yoki matematikaga bosgan bo'lsangiz, o'sha papkangizga informatika nimasini o'sha vazifasini yuklab beradi. Yuklab olishni bosamiz va boya ko'rganingizdek yuklab olish keyin fayllarni biriktirish. Ya'ni siz o'sha masalan 3 ta rasm yuborish yoki 2 ta rasm yuborish, o'sha fayllarni biriktirish degan bu rasmlarni bittada o'sha jo'natib yuborish hisoblanadi. Siz bir ta rasm yuborisizmi yoki 2 ta yoki 3 ta rasm yubormaysizmi? Xoh, o'sha fayllarni biriktirishni bosamiz. Bosganimizdan keyin o'sha jarayon kodingiz degan aytaman. Shu yergacha tushunib oldingiz degan aytaman. Agar tushunsangiz, yana qaytadan ko'rishingizni beraman va bu yerga hech nima yozmasdan jo'natib bo'lmaydi. Ya'ni siz har bir yuborgan yozishingizga yoki izoh yoki nomerni xullas o'zingiz bilgan o'sha gaplaringizni nimalarni yozish kerak degan ustozingizga mana xabar yuborildi degan tugma ko'rsatilyapti va mana o'shasi Kamol bugun 23:21da yubordi deyapti. Demak, keyingi navbat ta'lim, profil, muloqot. Endi uyga vazifalarni yuborishni ko'rib chiqdik, tushunib oldik degan umiddaman. Ta'lim jarayoniga kiramiz. Baholarni ko'rishni o'rganamiz. Ta'lim, ya'ni albatta birinchi ta'lim, keyin kundalik, ana kundalik birinchi, ikkinchi, keyin bu yerdan o'sha ortga qaytib ko'rasiz baholarni. Birinchi 27-sentyabr oy, ya'ni bu yil
sentyabrdan qo'yib boshlashimiz kerak ustozlar. O'sha 14-sentyabrga qaytamiz. Mana ko'rganingizdek 14-sentyabrda bu yerga e'tibor berasiz. Payshanba 17-sentyabr 2020 keyin russkiy yozik 9-dars 5 o'sha yerdan o'tkazib ko'rasiz. Mana yana o'tkazamiz. Mana 5. Asosan o'sha qaysi kuni nima bo'lganini bilib ko'rsangiz bo'ladi. Qaysi nima vazifa ishlangan bo'lib ketadi. Baholarni nima o'shanda qilib ko'rsangiz. Statistika bu endi birinchi chorakda qancha baho qo'yilganiga asosan endi bu birinchi chorak tugaganidan keyin yaxshi fanlar bo'yicha deganimiz fanlar bo'yicha asosan bu yerdan fanni tanlaysiz. Matematika birinchi chorak ko'rsatish 14-dars 16-sentyabr o'shanday qilib bitta faningizni o'zini ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha bitta fanni o'zini ko'rish uchun yaxshi. Choraklar bo'yicha mana choraklar bo'yicha bo'ladigan bo'lsa birinchi chorak matematika o'shani qilib baholarni ko'rsangiz bo'ladi. Xulosa bo'limiga o'tamiz. Mana bu yerda asosan yakuniy baholar yana o'sha maktabda bitirganlikdan so'ng bo'ladigan o'sha kurslar. Demak, bugun birinchi qilgan ishimiz uyga yuborish, ko'rib chiqish va Kundalikdan baholarni ko'rib chiqish bo'ldi. Endi asosan o'sha ikkita narsani bilsangiz like bosamiz. Agar o'sha savollar bo'lsa kommentariyada yozib qoldirasiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'lasiz.